Bo'stonliq tumani nafaqat Toshkent viloyati, balki O'zbekiston Respublikasida tabiati go'zal, xalqimiz sog'ligining tiklash yo'lidagi eng ommalashgan hududlardan biri. Bugungi kunda Bo'stonliqning ta'rifi faqat Toshkentda emas, balki vatanimizning uzoq chekkalariga ham ketgan. Ko'pgina hamyurtlarimiz mehnat ta'tillarini shu maskanda o'tkazadilar. Bo'stonliq tumani turizmga ixtisoslashgan tuman bo'lganligi uchun tumanimizda Beldirsoy hududida, Chimyon hududida, Chorvoq hududlarida, Nanay-Piskom hududlarida turistlarning oqimi yuqori bo'lganligi bois ushbu hududlarda uy mehmonxonalari, mehmonxonalar, turistik obyektlar, qurilish ishlari tashkil qilingan. Ushbu obyektlarimizning 2019-yil, 2021-yillar davomida ochilish marosimlari tashkil qilish rejalashtirilgan. Bu yil ham mana misol uchun katta-katta turistik obyektlarimizni aytadigan bo'lsak, Amirsoy tog' chang'i kurort zonasi, mana yaqinda bir tashkil qilingan Tibet sog'lomlashtirish markazlarini misol qilishimiz mumkin. Nanay hududida ekoturizmni rivojlantirish bo'yicha ishlar boshlangan. Bu sog' tumanida bugungi kunda ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish bo'yicha juda ham salmoqli ishlar amalga oshirilmoqda. Buni har bitta sektor hududida ijtimoiy soha obyektlari, iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha, tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha, yoshlarimizni, aholini bandligini ta'minlash bo'yicha juda ham ko'p loyihalar ishlab chiqilgan. Mana shu loyihalarning ochilish marosimlarini mana shu mustaqilligimizning 28 yillik arafasida tashkil qildik. Investitsiya dasturi bo'yicha 4 ta maktabimizni kapital ta'minlashlari amalga oshirilib, ana shu maktablarimizni ochilish marosimini tashkil qildik. Bundan tashqari obod qishloq dasturi bo'yicha, obod mahalla dasturi bo'yicha ana shu baraj mahalla fuqarolar yig'ini, Qoronqul mahalla fuqarolar yig'inlarida bugungi kunda juda ham katta bir bunyodkorlik ishlari tashkil qilinib kelinmoqda. Shu bilan bir qatorda yoshlarimizni ma'naviyatini yuksaltirish, ularni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil qilish maqsadida muhtaram prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbus doirasida har bitta ta'lim muassasasida har bitta tashabbusni ijro sifatida to'garaklar, kutubxonalar, kompyuter sinflari, qizlarimizni hozirdan kelajakda o'z kasblarini egallash uchun, o'zlarini bandligini ta'minlash uchun turli xil qizlarga oid to'garaklar tashkil qilingan. Bu borada 54 ta maktablarda yoshlarni ana shu to'garaklarga jalb qilish, nafaqat o'sha maktab o'quvchilarini, balki ana shu hududda yashayotgan 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarni shu to'garaklarga jalb qilish bo'yicha tashqaridan ko'rinib turadigan bannerlar ilindi. Bo'stonliq tumanini ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha davlat dasturiga asosan amalga oshirilayotgan keng ko'lamli ishlari astalik bilan bo'y ko'rsatmoqda. Tuman hududida faoliyat yuritayotgan ko'pgina mahalla fuqarolar yig'ini binolari eski, talabga javob bermaydigan, ish yuritish uchun noqulayliklar yaratardi. Xo'jakent mahalla fuqarolar yig'inining eski binosi buzilib, o'rniga zamonaviy loyihaga ega bo'lgan bugungi kun talabiga javob beradigan binoni qurish ishlari boshlab yuborildi. Ya'ni Xo'jakent mahalla fuqarolarining binosi ancha achinarli holda edi. Hozirgi qurilayotgan mahalla fuqarolarining binosida rais xonasi bo'lak, mahalla maslahatchisiniki bo'lak, kotibaniki, undan tashqari profilaktik inspektorimizning xonasi bo'lak, undan tashqari yana majlislar hali qurilmoqda, onalar xonasi, undan tashqari kutubxona tashkil etilyapti. Joylarda faoliyat yuritayotgan sektorlar hududlarini kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish, aholi turmush tarzini yaxshilash va ijtimoiy himoya qilish, tadbirkorlikni rivojlantirish, huquqbuzarliklarni oldini olish bo'yicha tizimli ish olib borishi o'laroq fuqarolardan kelib tushayotgan ariza va murojaatlar o'z vaqtida hal etilyapti. Bu Bo'stonliq tumani 2-chi sektorda hozirgi kunda 15 ta mahalla fuqarolar yig'ini kirib, unda 9900 xonadon va 41 mingdan ortiq aholi istiqomat qiladi.
bizni hududda fuqarolardan kelayotgan arz shikoyatlar aksariyati kadastr hujjatlarini rasmiylashtirishda yo'l qo'yilayotgan kamchilik yoki sansalojlar bo'yicha, ko'chalardagi yoritishlar, simyog'ochlarni almashtirilishi yo'nalishi bo'yicha, yo'llarni ta'mirlash, to'rtta qishlog'imizda tuman gaz ta'minoti tomonidan har oyi bir marta suyultirilgan balon gaz bilan ta'minlanadi. Bu oldin muammo ko'tarilgandi, hozirgi kunda muammo to'liq yechimini topdi. Har hafta chorshanba kuni har bir mahalla yig'iniga chiqib, qabulda ko'tarilgan masalalarda tumanning barcha korxona tashkilot rahbarlari ishtirok etadi va o'rganib chiqib, joyida muhokama qilib, har bir korxona tashkilot rahbarlariga ushbu muammoni hal qilish bo'yicha topshiriqlar beradi va biz nazoratga olib uni ijrosini ta'minlaymiz. Darhaqiqat, shaharu qishloqlarda ko'p yillar davomida aholi elektr energiyasi, toza suv ichimligi, shuningdek yo'llarning nosozligidan aziyat chekishardi. Bugungi kunda davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan obod qishloq, obod mahalla davlat dasturlari amalda o'z isbotini topyapti. Hozirgi kunda xorazda tushgan ariza shikoyatlari 82% hal bo'ldi. Lekin arizalar shikoyatlari hal bo'lmasligi sabablari ko'p. Murojaatlardan misol uchun yo'l ta'minoti bo'lsa, yo'l ta'mirlash, yo'llarni asfalt qilish, elektr stolbarni almashtirish bu o'ziga yarasha bir katta mablag' talab qiladi. Yoki bo'lmasa maktabni ta'mirlash, yoki bo'lmasa bog'cha ta'mirlash. Hozirgi kunda bizda misol uchun e'tirozlardan, fuqarolarning murojaatlaridan ko'pi bog'cha masalasi. Chunki mana hududimizda 4 ta bolalar bog'chasi bor. 12 ta o'rta ta'lim maktablari bor. Hozirgi kunda bizda talab o'sha bog'chalarga keng. Lekin shunga qaramay, hozirgi kunda mana Soylidagi qo'shimcha bitta bog'cha yangi qurilyapti. Mana Chumoyliqda qurilish ishlari olib boryapti. Xumsanda bu masala ko'tarilibdi, chunki eski bog'chani ta'mirlash mana hozirgi kunda tadbirkorlarni jalb qilgan holda Qizil suvda masalamiz ko'rib chiqyapmizlar. Katta-katta mablag' talab qiladiganlar albatta o'z vaqtida murojaat qilganda bir oy ichida hal qilib bo'lmaydi. Chunki o'ziga yarasha sabablari bor. El osoyishtaligini saqlash nafaqat huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlarining, balki keng jamoatchilikning vazifasiga aylandi. Bu borada 2-sektor a'zolari aholining osuda hayotini ta'minlashda joylarda qanday tadbirlar o'tkazishyapti? Joriy yilning 8 oyida jami bo'lib 45 ta jinoyat sodir etilgan. O'tgan yil 108 ta edi. Hozirgi kunda jinoyatda pasayishi 48% ni tashkillayapti. Jinoyatning aksariyati bu o'g'irlik, firibgarlik va bizni hududimiz katta avtomobil yo'liga qatnov juda ko'pligi munosabati bilan yo'l transport hodisalari ham ko'p bo'lib turadi. O'shaning hisobiga jinoyatlar asosan shular. Prezidentimizning belgilab bergan 5 ta tashabbuslari bo'yicha xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash, ularga shart-sharoit yaratish, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash borasida Bo'stonliq tumanidagi Nurchilar mahalla fuqarolar yig'inida mo'jazgina tikuv sexi o'z faoliyatini boshladi. Nurchilar mahallasida Bo'stonliq tumanida hunarmandchilikka o'rgatish, tikuv sexlari ochish oldinga qo'yilgan. Biz mahallamizda hozir ko'p qavatli uylarda yashayotgan ayollarimizni ish bilan ta'minlash birinchi o'rinda turibdi. Mana hozir Gulsara shu ko'p qavatli uyda yashaydi. 15 ta ishchi o'rin yaratadigan o'zi xususiy tikuvchilik sexini ochdi. Bu yerda 15 ta ayol mana farzandlari bilan birgalikda ish bilan ta'minlanyapti. Undan tashqari mahallamizda yakka tartibda hunarmand ayollarni ko'paytirganmiz. Bu yerda nogiron o'zgalar yordamiga muhtoj bo'lgan ayollarga sog'lar kirib o'rgatib, hozir 10 ta ayolimiz hunarmand uyushmaga yakka tartibda a'zo, yana har bittasini 4 tadan 5 tadan shogirdlari bor. Bu rus millatiga mansub ayollar zardo'zli mashg'ullanishyapti, to'quvchilik ishlari mashg'ullanishyapti. Hozir yana xonaki turizm bilan shug'ullangani uchun ayollarimiz unaqa ishsiz qolgani yo'q. Bizda ishsiz juda kam hisoblanadi. Chunki xonaki turizm bilan shug'ullangani uchun o'zlarini uyga ijaraga qo'yish, mavsumiy ish bilan ham band. Mahalla hududida tashkil etilayotgan bunday sharoitlar ayollarimizni ish bilan ta'minlanishida muhim omil bo'lyapti. Albatta, tadbirkor o'z faoliyatini boshlash uchun avvalo unga yer maydoni va mablag' kerak bo'ladi. Banklar tomonidan berilayotgan imtiyozli kreditlar tadbirkorni ish boshlashida katta o'rin tutadi.
kasb egasi bo'lganimga hozir mana 32 yil bo'ldi. Shogirdlar yetishtirdik ko'pgina. Hozir xonadonlarda buyurtma asosida ishlashadi ular ham. Hozir ishchi o'rnimiz 15 ta. Ikkita qariyamiz ham bor, uyda xonadonida yetkazib beramiz, ular qaviydi. Buyurtmaga asosan choyshablar, o'rin ko'rpalar, buyurtma beriladi, biz buyurtmaga asosan hammasini yetkazib beramiz, talabga javob beradigan darajada. Hozir qizlarimiz ham mana 3 tasi oliy toifali tikuvchi, qolganlari hozir ularning qo'lida tikuvchilik sirlarini o'rganib kelishyapti. Yaxshi hammasi. Ish bilan band bo'lgan insondan hech qachon yomonlik chiqmaydi. Uyim joyim, ro'zg'orim but bo'lsin. Orzu havas ila mehnat bilan andarmon bo'layotgan bu qizlar oilasiga nafi tegib, biri ikki bo'layotgandan ko'ngli xotirjon bo'lyapti. Hozirgi kunda bizni ish faoliyatimiz boshlaganimizga 3 oy bo'ldi. Oldin uyda ish tikardik. Endi uzoq deyishardi klientlarimiz. Hozir endi betti kelib, mana mamnun bizidan. 10 ta shogird chiqardim. O'zimiz ham soat 9 ishga kelamiz, 5 ga ketyapmiz. Bolalarimiz bog'chaga boradi, kechqurun bog'chadan olib qaytamiz. Oilalarimiz yaxshi, vaqtida olamiz, ro'zg'orlarimizga yetib turibdi. Mahalla fuqarolar yig'ini faollari xotin-qizlar orasida tadbirlar o'tkazib, sodir etilishi mumkin bo'lgan salbiy holatlarni oldini olishda oilaviy nizolarga barham berib kelishyapti. Jinoyatchilik ayollar o'rtasida umuman yo'q. 2-3 yildan beri jazo muddatini o'tayotgan ayollar ham yo'q bizda. Yangi uylar qurilyapti. Bu yerlarda yoshlar har bittasi oilasi bilan birinchi to'lovini to'lab 20 yilga kreditga mana 150 ta xonadon uy bilan ta'minlandi. Bu 150 ta xonadon ish bilan ham ta'minlandi degani gap. Xotin-qizlarni bandligini ta'minlash bo'yicha qilayotgan ishlarga ozgina bo'lsa ham o'z hissamizni qo'shgan bo'lsak, biz o'zimiz baxtli hisoblaymiz. Hududimiz bir vaqtlari navbat juda xarob bo'lgan joylar edi. Bundan kunga qishloqlarimiz obod bo'lmoqda. Jumladan mana tsex ochildi. Tikuvchilik tsexi. Bu tsexning kelajagi 31 ta tikuvchi bilan ta'minlanish arafasida turibdi. Bu Bo'stonliq tumanimiz O'zbekistonning eng bir sayohatgoh joylaridan hisoblanadi. Bo'stonliq tumanimizda juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Masalan, Chorvoq qo'rg'onida katta-katta qurilishlar qurilyapti, inshootlar qurilyapti. Yangi-yangi mehmonxonalar qurilyapti. Hududlarda shunday o'zgarish bo'lyapti, aytib ada qila olmaymiz. Prezidentimiz ayolga bo'lgan hurmat-e'tibor bu avvalo oilaga, jamiyat kelajagiga bo'lgan hurmat-e'tibor ifodasidir degan g'oyasi asosida yurtimizda bugun xotin-qizlarning huquq manfaatlarini kafolatli himoya qilish, oilalar barqarorligini ta'minlash, ijtimoiy siyosiy hayotda to'laqonli ishtirok etishiga erishish bir so'z bilan aytganda Munis va Mo'tabar opa-singillarimizni hayotdan rozi qilishga qaratilgan tarixiy islohotlar amalga oshirilayotganiga har birimiz guvohmiz. Bo'stonliq tumanida ham xotin-qizlarni sog'lom turmush tarzini shakllantirish, sportni targ'ib qilish borasida ko'pgina tadbirlar o'tkazilyapti. Tumandagi Qorong'ul mahalla hududida ham ikki qavatli zamonaviy loyiha asosida qurilayotgan bolalar bog'chasi ishga tushish arafasida. Bu bog'chaning qurilishi mahalladagi yoshu qarini birdek xursand qildi. Otaxon, mahallada qanday o'zgarishlar bo'lyapti? Mahallada o'lim juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Butun qishloq 11 km asfalt bo'ldi. Trotuar qurilyapti. Men 4-chi oy bog'chani kelib ko'rib biz juda xursandmiz. Ayniqsa qariyalar. Nimani 9 evaram bor. Bog'chaga boradi. G'azal kentga borardi. Chorvoqqa tengo borardi. Shu bitsa ancha yengil bo'ladi bu kelinlarimga. Mana oldinglarda maktab ham bor ekan, yangitdan ta'mirdan chiqayotgan ekan. Bu maktab shu 65-yil qurilgan. Talab javob bermasdi. Mana bu yil ajoyib yaxshi remont qildi. Biz bu remont qilgandan xursandmiz. Mahallamizda shunda hamma qulayliklarga ega bo'lgan bog'cha qurilayotganidan xursandman. Nafaqat men xursandman, bundan balki qo'shnilarim ham xursand. Ham yaqin tanishlarim xursand. Katta qizimni shahar markazidagi bog'chaga bergandi. Hammaga ham oson emas u yoqqa borib kelish. Yaxshi qulayliklar tug'ilyapti bizga. Xudo xolisa kichkin o'g'limni shu bog'cha bitsa shu yoqqa
topshiraman. O'zim ham shu yerga ishga joylash niyatidaman. Quruvchilar tomonidan ish jadal suratda olib borilyapti. Qurilishga o'z vaqtida yetkazib berilayotgan xom ashyolar ishni bardavomligidan darak beryapti. Oktyabr oyida asosiy bino bitadi, xudo xolasa. Yordamchi inshootlar oktyabr, noyabr oylarida bitkizib topshiriladi. Qancha mablag' ketyapti bu yerga? Mo'ljallangan 3 milliard 710 million so'm pulining ichida chiqib ketishga harakat qilamiz. Mablag'dan, materialdan ham, ta'minotdan ham kamchilik yo'q. 40 dan ko'proq odamlar ishlayapti obyektimizda. Nihoyatda katta bu tuhfada kelajak avlodga, yoshlarga birinchi ta'limini shu yerdan olib chiqib ketishga imkoniyat yaratib berilyapti. Hamma sharoit bor, bog'cha bo'lyapti. Mahalla hududida joylashgan 15-tonlik umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'lib, qayta ta'mirdan chiqqan binoni ko'rgan kechirdik. Maktab deyarli yangi o'quv yiliga tayyor. Qilingan ishlar bo'yicha maktab direktori bilan suhbatlashdik. Bizning maktabimiz umumiy o'rta ta'lim maktabi bo'lib, Qoranqul mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan. 1963-yilda qurilgan. Shundan beri mana mashq qishloqdagi yoshlarga o'qitish bilan band. 2019-yil mart oyidagi yoshlar siyosatiga bag'ishlangan 5 ta muhim tashabbusni belgilab bergandan keyin maktabimiz tubdan o'zgarishiga, ta'limga bo'lgan mazmunni juda ham o'zgartirishga o'qituvchilar ham, o'quvchilar ham hamda ota-onalar ham majbur bo'ldik. Mana bu yil Xalq ta'limi vazirligining initsiativasi bo'yicha maktabimiz mukammal ta'mirlandi. Avgust oyida o'quv jarayoniga tayyor bo'ldik. Oxirgi yillardagi o'zgarishlar shunchalik ko'paydiki, maktabimizga 10-11 sinflar ochildi. Hammasi bolalarni tarbiya qilishga harakatdamiz. Bu o'quv yilida butun bari bolalarimiz uchun ijara kitoblar, muhim 5 ta tashabbus uchun harakatlar, umumiy o'rta ta'limni amalga oshirish uchun maktabimiz kadrlar bilan 100% ta'minlandi. Maktab direktori yangi o'quv yiliga tayyorligi, bolajonlarga yaratib berilayotgan sharoitlardan mamnun ekanini aytdi. Lekin sinfxonalarga kirganimizda u yerdagi changlar, derazalarni esa artilmagani, yetarlicha tozalash ishlari olib borilmagani yaqqol ko'rinib turibdi. Hovlidagi eski shifrlarni bir joyda to'planib yotish ham ko'zga kunuk tashlanyapti. Masalaga oydinlik kiritish maqsadida Bo'stonliq tuman xalq ta'limi mudiri bilan suhbatlashdik. Bo'stonliq tumanimizda 54 ta umumiy o'rta ta'lim maktablari bor. Bu yil yana bitta o'sha kasb-hunar kollejlaridan bolalar soniga qarab turib ajratildi. Demak 55-chi ta'lim muassasasini yangi o'quv yilidan ishga tushiradigan bo'ldik. Shu bilan birgalikda maktablarning moddiy texnika bazasini rivojlantirish, qolaversa haliga ta'mirlash masalalari bo'yicha ham ancha ishlar amalga oshirildi. Bu birinchi navbatda Obod qishloq dasturi doirasida 3 ta maktabimiz mukammal ta'mirlash rejasiga kiritildi va bugungi kunda kapital ta'mirlash ishlari oxiriga yetkazilib, quruvchilar tomonidan foydalanishga topshirildi. Shuningdek, tumanimizning eng chekka qishloq qishlog'idagi 45-sonli maktabda mukammal ta'mirlash uchun mablag' ajratildi. Bu ishlar ham masalan bugungi kunda yakunlanib, bolalar maktabga kirishiga tayyor holatga keltirildi. Bugungi kunda ta'mirlangan maktablarni bor o'zingizlar ko'rdinglarmi, kuzatdinglarmi, qay ahvolda? 15-chi maktabimiz 1 oy oldin ochilgan, qurilish tashkiloti bizga 1 oy oldin yakunlab topshirgan, qolganlarini 2 kun avval ochdik hammasini. Deyarli bugungi kunga, ya'ni ertaga o'quvchilarni kutib olishga umuman tayyormasligini kuzatdik-da. Albatta, bundan juda afsusdaman. O'sha haliga siz kirgan xonalarda, demak, bular o'sha chang boshqa shunga o'xshagan narsalarni artmagan ekan. Hozirda o'sha topshiriq berildi. Butun haliga kollektiv bilan, demak, xalq ta'limi bo'limini xodimlari rahbarligida o'sha kamchiliklar oxiriga yetkazilgan. Tasvirga olish jarayoni yangi o'quv yili boshlanishiga 1 kun qolganda bo'lib o'tgandi. Har ne bo'lganda ham 1-chi sinfga qadam qo'yayotgan bolajonda yaxshi taassurot qolishi kerak. Prezidentimiz ta'bir bilan aytganda, rahbar xodim ish kabinetidan chiqib, o'ziga tegishli hududlarda bo'lib, kamchiliklarni bartaraf etsa, maqsadga muvofiq bo'lardi. Ko'rsatuvni tayyorlash jarayonida bizga hamkorlik qilgan tuman hokimligi xodimlari Tovoqsoy mahalla fuqarolar yig'inida ochilayotgan yangi bolalar bog'chasiga olib borishdi. Qishloq ichida qurilgan bu bolalar bog'chasidan ota-onalar mamnunligi suhbatimizda ayon bo'ldi. Bizning farzandlarimiz ham
shunday zamonaviy bog'chalarga erishdi. Bundan biz mamnunmiz. Mustaqilligimizning 28 yillik munosabati bilan mana bog'chamiz ishga tushdi. 2 oy mobaynida xodimlar tinimsiz ishlashdi. Ular kunni-kun demay, tunni-tun demay ishlaganlar uchun mana ishga tushyapti bog'chamiz. Bundan biz haqiqatan ham xursandmiz. Ishlaydigan ota-onalar farzandlarini shu yerga berib, tinchgina ishga borib kelishadi. Hukumatimiz tomonidan farzandlarimizga yaratib berilayotgan sharoitlarni hech narsaga qiyoslab bo'lmaydi. Bolajonlar bugungi kunda musiqa maktablarida bilim olib, o'zlari istagan to'garaklarga borishi, qolaversa fan olimpiadalarida ishtirok etish imkoniga egalar. Chunki ularga qaratilayotgan e'tibor, g'amxo'rlik kelajakka bo'lgan poydevordir. Bugungi kunda hududlarning osoyishtaligini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash ichki ishlar idoralari xodimlarining asosiy vazifalaridan biri. Ayniqsa profilaktika inspektorlari huquqbuzarlik va jinoyatchilikni oldini olish borasida mahalla fuqarolar yig'ini va faollari bilan hamkorligi muhim ahamiyat kasb etadi. Bo'stonliq tumanida 59 ta mahalla mavjud bo'lib, ularning har biriga profilaktika inspektorlar tayinlangan. Prezidentimizning qarorlari va Vazirlar Mahkamasining 251-sonli qaroriga asosan har bir mahallada profilaktik inspektorni jamoat tartibini saqlash bo'yicha yordamchilar tayinlangan. Profilaktik inspektori, uning yordamchisi, jamoatchilik vakillari, mahalla oqsoqollari bilan birgalikda, xotin-qizlar bo'yicha mutaxassislar bilan birgalikda hozirgi kunda mahallalarda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilyapti. Har bir profilaktik inspektor va mahalla faollari har bir xonadonga kirib, muammolarni o'rganib, sektorlarga muammolarni yetkazilyapti. Aholining muammolari o'z joyida, o'z vaqtida bartaraf qilinib, amaliy yordam ko'rsatilyapti. Yaqinda mustaqilligimizning 28 yilligi bo'lib o'tdi. Unda Bo'stonliq tumanini ichki ishlar bo'limining shaxsiy tarkibi aholiga xizmat ko'rsatib, bayramni ko'ngildagidek o'tkazib, fuqarolarga xushmuomalalikda, ularni tinchlik va osoyishtalikni ta'minlashda o'z xizmatlarini ko'rsatishdi. Mana hozirgi kunda maktablar boshlandi. 14 sentyabrga qadar yo'l harakati xavfsizligi oyligi o'tkazilyapti. Har bir maktab oldidagi katta ko'chalarga inspektorlar biriktirilgan. Yurtimizning har bir jabhasida amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari mamlakatimiz aholisining ertangi kunga bo'lgan ishonchidir. Tinchlik, osoyishtalik, hududlardagi osudalik bardavom bo'laversin.